Demek devam edemiz. Tell, yoki say, speak, talk. Haqida biz 13-ga bo'ldik. Tell-ga bog'liq bo'lgan word combinationlar foydalanib aytdik. Endi say, speak, talk. Mana shu uchalasi haqida word combinationlarni aytamiz. Demak, to say a word. Yoki bo'lmasa words. Söz demoq. To say hello. Okay. Please. Yoki bo'lmasa goodbye. Etc. To say a prayer. Duo aytmoq, duo qilmoq. To say good morning. To say something. To say, say sorry. Welcome. And say good. And then speak again. To speak. You're going to talk to somebody. Speak, talk, ikkalasi ham bittada, ya'ni shu supravojga kelish mumkin. Tarjimasi biror kishiga gapirmoq. Gapirmoq. Qo'yish. Keyingisi to speak yoki bo'lmasa to talk. With somebody. Biror kishi bilan gaplashmoq. E'tibor bering, bu ikkita birikmani farqini tushuntiraman. To speak, to talk, ya'ni gapirmoq, biror kishiga degan paytda bitta odam boshqa bir odamga gapiradi, u eshitadi yoki bo'lmasa teskari, u gapiradi, biz eshitamiz. Ya'ni bir taraf gapirgan paytda ikkinchi bir taraf eshitishi kerak ma'nosida. Birinchi birikmani. Ikkinchi birikmani to speak, to talk yoki with somebody, biror kishi bilan gaplashmoq. Ya'ni fikr almashasiz. Bu gapiradi u ishda, u gapirgan paytda biz eshitib, ya'ni fikr almashish bu yerda, ya'ni bitta kishi jim o'tirmaydi, ya'ni gaplashish, bir-bir bilan fikr almashish. Bunda faqat bitta kishi gapiriladi, u ishda xolos. Shu ma'noda. Keyingisi to speak for somebody yoki bo'lmasa to speak on behalf of somebody. Biror kishi nomidan gapirmoq. To speak for somebody yoki bo'lmasa to speak on behalf of somebody, biror kishi nomidan gapirmoq deb tarjima qilinadi. Keyingisi to speak a language. Language, yoki bo'lmasa English, vokazi German, French, vokazi ketaveradi. Keyingisi, endi qarang. Hozircha speak haqida bo'ldi, say haqida bo'ldi, ana endi talk haqida gapiramiz. Talk. E'tibor bering, talk haqida birinchi videoda ham gapirildi, mana bu joyda ham gapirilibdi talk haqida. Demak, talkda asosiy struktura nima ekan? To talk, to somebody. Ya'ni somebody oldidan to keladi. To to somebody, ya'ni biror kishiga gapirmoq. E'tibor beramiz. To talk plus conversation subject. Conversation subject nima? Conversation suhbat mavzusi. Ya'ni conversation subject suhbat mavzusi bu, ya'ni talkdan keyin odatda qanaqadir bir suhbat olinadi, o'sha mavzusi muhokama qilinadi. Masalan, let's talk about our wedding boshlanadi. Let's talk about our wedding. Yoki we are talking about our future plans.
Yani bugünkü konuşmamızın subject'ı o da şaşırıyor. Şunosa, şu manada. Demek, konuş arkadaşımız mümkün ki bugünkü dersine tell, say, speak, talk. Yani şu dört defeyle özünü birikmeleri bile işletişimiz gerekirken, hamasın özünü birikmeleri var iken, öz birini ikincisi bile şakasını görmeyin. Çünkü mavzularda, her bir mavzularda bu, bu fiillerde, bu word combination'larda doğuyor. Bizde bilim gerek bölgede. Şu için her birini özünü birikmesi bile yoldaşka hareket kılayım. Bunga doğru yana bitta ikkita narsa qolib ketgan bo'lsa, o'sha qo'shimcha ma'lumot sifatida tashlayman, ya'ni o'shandan ko'rib bo'lasiz. Men sizga o'z umumiy tushuncha hosil bo'lish uchun bu videoni taqdimlayman. Demak, e'tibor beramiz, qaraymiz, hammasini ko'rib chiqinglar, berilgan ma'lumotlarni ham o'rganib qarab chiqinglar. Grammatik to'pchandagina ham albatta. O'sh, hozircha shu. Keyingi so'rovlarda uchrashguncha.